nohalol raqobat masalasida 11 oyda 242 ta murojaat kelib tushgan. Qo'mitaga savol shundan iborat bo'ladiki, qo'mita faqat murojaatlarni qabul qilib shu asosda ish qo'zg'aydimi yoki o'zi ham bozorni kuzatib borib, tahlil qilib, nohalol raqobat vujudga kelgan taqdirda o'zi ham mustaqil ravishda ish qo'zg'ash vakolatiga egami? Buning tartibi qanday bo'ladi? Rahmat savolingiz uchun. Albatta faqatgina arizalar bo'yicha. Chunki biz bilmaymizki, qaysidir tashkilot agar o'zini do'konni tepasiga masalan Samsung yoki Sony deb yozib qo'yilgan bo'lsa, u uni egasidan ruxsat olganmi, olmaganmi biz bilmaymiz. Uni so'rash uchun borib, uni ovora qilib tekshiradigan bo'lsak, masalan Malikaga chiqing, har bir magazinni tekshirish o'tkazishimiz kerakda uning uchun. U maqsadga muvofiq emas. Agar bu huquq egasi, ya'ni bu brendlarning egasi bizga murojaat qilmayaptimi, demak ularni faoliyatiga hech qanday bir salbiy ta'sir ko'rsatilmayapti-da bu narsa. Faqatgina murojaat tushsa, mana palon bir tashkilot mani brendimdan noqonuniy foydalanyapti deb tushsa, albatta qo'mita tomonidan bu bunday ishlar ko'rib chiqiladi. Faqatgina arizalar asosida. Ruxsat bersangiz, men bitta qo'shimcha qilmoqchi edim shu javoblarga. Savol biroz nozik chiqdi-da. Demak, aynan mana shu yo'nalishda faqatgina murojaatlar asosida o'rganish o'tkazamiz. Lekin bu degani raqobat qonunchiligini boshqa sohalarida boshqalarida albatta biz qarab o'tiramiz degani emas. Demak, boshqa qonun buzilish holatlarida biz o'zimizni murojaatlarni ham ko'ramiz, o'zimizni har birimizni tegishli yo'nalishda ijtimoiy tarmoqlarda, internet sahifalarida berilayotgan ma'lumotlarni tahlil qilamiz. Boshqa ommaviy axborot vositalarini tahlil qilamiz. O'zimizni mustaqil, demak, mana mutaxassislar bilan muhokama qilgan holda mustaqil o'rganish o'tkazamiz. Demak, raqobat to'g'risida qonunchilikni ta'minlanish bo'yicha barcha yo'nalishda biz hamma sohada ishlaymiz. Aynan mana shu yo'nalishda faqatgina murojaat asosida ishlaymiz, chunki bu sohani o'ziga xos jihati bor. Mana hozir aytib o'tganlaridagi aynan faqat shu sohadagini biz faqat murojaat asosida ishlaymiz.